aholi sonining o'sishi va sanoatning rivojlanishi natijasida elektr energiyasiga bo'lgan talab ham oshmoqda shu bois <muchos> mavjud elektr quvvati ishlab chiqaruvchi korxonalar modernizatsiya qilinib yangi quvvatlar ishga tushirilmoqda muqobil energiya manbalari imkoniyatlardan ham samarali foydalanilmoqda energetika vazirligi tomonidan joriy yilning yanvar iyul oylarida respublika ishlab respublikada ishlab chiqarilgan elektr energiyasi yuzasidan o'tkazilgan tahlilga ko'ra yetti oy davomida 43 milliard 250 million kilovat soat yoki o'tgan yilning mos davriga nisbatan 2 milliard 177 million kilovat soat ko'p elektr energiyasi ishlab chiqarilgan o'sish sur'ati 5.3% ni tashkil qiladi tahlillar shuni ko'rsatadiki ishlab chiqarilgan elektr energiyasining 38 milliard 551 million e, kilovat soati issiqlik elektr stansiyalari va markazlari hissasiga to'g'ri kelsa gidroelektr stansiyalarda 4 milliard 84 million kilovat soat davlat xususiy sheriklik asosidagi quyosh fotoelektr stansiyalari tomonidan esa 219 million kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqarilgan